Assalomu alaykum. Kelayotgan haftada O'zbekistonda qanday ob-havo kuzatiladi? Respublika gidrometeorologiya markazi ma'lum qiladi. 24-oktyabrdan Toshkent shahrida havo o'zgarib turadi. Vaqti-vaqti bilan yomg'ir yog'adi. Shamol g'arbdan 5-10 ms tezlikka esadi. Harorat kechasi 6-8 daraja, kunduzi 10-12 daraja bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Xorazm viloyatida havo o'zgarib turadi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol g'arbdan 7-12 ms tezlikda esadi. Harorat kechasi 0-5 daraja, iliq, kunduzi 13-18 daraja bo'ladi. Buxoro, Navoiy viloyatlarida havo o'zgarib turadi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol g'arbdan 7-12 ms tezlikda esadi. Harorat kechasi 5-10 daraja, iliq, kunduzi 13-18 daraja bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi. Ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Shamol g'arbdan 7-12 ms tezlikda esadi. Harorat kechasi 5-10 daraja, iliq, kunduzi 12-17 daraja bo'ladi. Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi. Ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Shamol g'arbdan 7-12 ms tezlikda esadi. Harorat kechasi 7-12 daraja, iliq, kunduzi 12-17 daraja bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo o'zgarib turadi. Ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Shamol g'arbdan 7-12 ms tezlikda esadi. Harorat kechasi 9-14 daraja, iliq, kunduzi 12-17 daraja bo'ladi. Respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida keskin o'zgaruvchan ob-havo kuzatiladi. Vaqti-vaqti bilan yog'ingarchilik yog'ib, yomg'ir qorga aylanish ehtimoli bor. Ayrim joylarda kuchli yomg'ir yog'adi. Tuman tushishi mumkin. Shamol g'arbdan 7-12 ms tezlikda esadi. Ba'zi joylarda 15-20 ms tezlikgacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi va kunduzi 4-9 daraja iliq bo'ladi. Har qanday ob-havoda ham salomat bo'ling azizlar.